Соңғы вақтларда омави ақпарат васталарда ва иштимаи тармақларда йол транспорт хадисалары хақидаги хабарлар ва видеолавхаларга тез-тез кўзимиз тушмоқда. Албатта, давлат йол ҳаракати хавфсизлиги хизмати томонидан йол транспорт хадисаларини олдини олишда бир қатор ижобий ишлар амалга оширилияпти. Hozirgi lavhamizda aynan Jizzax viloyatida yo'l transport hodisalarining oldini olishda amalga oshirilayotgan ijobiy ishlar haqida so'z boradi. Albatta, yo'l transport hodisalarining oldini olishda faqatgina davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari emas, balki barchamiz birdek mas'ulmiz. So'nggi vaqtlarda Jizzax viloyati hududidan o'tgan xalqaro ahamiyatga ega M39 Toshkent-Termiz yo'lida tez-tez yo'l transport hodisalari sodir etilayotganligiga barchamiz guvoh bo'lib turibmiz. Bugungi lavhamizda yo'l transport hodisalarining oldini olishda Jizzax viloyati soha xodimlari tomonidan qanday amaliy tadbirlar amalga oshirilayotganligi bilan yaqindan tanishamiz. Davlat ahamiyatiga ega bo'lgan Uchtepa Jizzax M39 1013 km avtomobil yo'lining 39-47 km oralig'idagi Morguzar tog' qizmalari etagidan o'tuvchi yo'l qismlarida xavfli burilish joylarida transport vositalari haydovchilarining hushyorligini oshirish maqsadida quvib o'tish taqiqlanadi hamda burilishning yo'nalishi kabi yangi turdagi yo'l belgilari bilan o'rnatilib, uzluksiz yo'l chiziqlari chizildi. Jizzax viloyati hududidan o'tgan xalqaro ahamiyatga ega M39 Toshkent-Termiz yo'li 98 km tashkil etib, respublikamiz hududini bog'lab turuvchi o'zaro ko'prik desak mubolag'a bo'lmaydi. Bugungi kunda ushbu avtomobil yo'lidan har kuni bir tomonlama harakatda 27 mingdan 30 mingga yaqin transport vositalarining harakati kuzatilmoqda. Bu esa albatta transport vositalarining xavfsiz va ravon harakatlanishi uchun haydovchilarga qulay shart-sharoit yaratish maqsadida yo'l chiziqlarining to'g'ri chizilishi tegishli yo'l belgilarining to'g'ri o'rnatilganligiga, xulosa qilib aytganda yo'l infratuzilmasining to'g'ri tashkil etilganligiga bog'liqdir. So'nggi vaqtlarda davom qismining 997 va 998 kilometrlardagi tik nishonlik joylari yaqinida og'ir vaznni yuk olib kelayotgan transport vositalari tomonidan texnik nosozligi tufayli tormoz sistemalarining ishlamay qolishi oqibatida yo'l transport hodisalari sodir bo'lmoqda. Ushbu hodisalarning oldini olish maqsadida yo'l qismining ushbu joylariga falokatli holatlar uchun kirish yo'laklari tashkil etildi. M39 Almaty Bishkek Toshkent Shahrisabz Termiz avtomobil yo'lining 939 km Jizzax viloyati hududiga kirish joyi hisoblanadi. Ushbu joyda joylashgan Manas 14 yo'l patrul xizmati maskani yaqinida haydovchilarni hushyorlikka chaqiruvchi katta hajmli elektron monitor o'rnatildi. Ushbu monitorda haydovchilarni uzoq masofadan kelayotgan vaqtlarda charchoqlik alomatida uxlab qolmasliklari, telefondan foydalanmasliklari, oraliq masofani va tezlikni saqlashlari to'g'risidagi roliklar namoyish etilishi yo'lga qo'yildi. Har bir haydovchi transport vositasining rol boshqaruviga o'tirar ekan, albatta o'zining va o'zgalar hayoti uchun xavf solmaslik maqsadida transport vositasining texnik sozligiga alohida e'tibor qaratib, yo'l harakati qoidalariga qat'iy rioya etsa, albatta sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisasining oldini olgan bo'ladi. Nabijon Yirgashev, Islom Murodov, Zamon informatsion dasturi uchun Jizzaxdan tayyorlandi.